Em ti jo kids that siz tan plan ver yamas ya sigue que ya siz tan que la chamas che Ay tiz lan bi bu sessiz Assalomu alaykum biz uchun aziz va qadrdon bo'lgan hurmatli yurtdoshlar sizlar bilan oynay jahon orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz bilaman garchi oramizda katta masofa bo'lsa ham lekin sizlar bilan qalban birgamiz. Vau! Yo'q zarlashdi hayajonlar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mehribon qadrdonlarimiz. Ayni damda biz efirdamiz. Siz qayerdasiz? Ishing bo'lmas. Kim gapirdi? Hammas aktyorlik mahorati yomon kuchlidan. Ayni bugungi ko'rsatuvimiz juda qiziqarli va maroqli bo'ladi degan umiddamiz. Shuning uchun uydagilar darmonda, ko'chadagilar armonda qolishadi. Deb kalla qo'yding-ku. Nimaga? Nima endi ko'chadagilar armonda qoladi? Chunki bir piyola choy ustidan mazza qilib ko'rsatuvimizni tomosha qilisha olmaydi. Ya, qop ko'chadagilar ham ko'radi-ku, nima unaqa deysan? Abbos, tortishasan. Mayli, o'rinlik tortishsang ham mayli. Hech ko'chada mana shunday qilib televizor ko'tarib yurgan odamni ko'rganmisan? Nech televizor ko'tarib yurganini ko'rmaganman. Bunday telefonni olib, bunday quloqimni navushnikda YouTube'dan bunday ko'rib ketganini ko'rganman. YouTube'dan tomosha qilayotgan muxlislarimizga ham alangalik salomlar. Topatori. Mehmon, kim mehmon? Umma. Sen ham hazillashma. U ssenariyga tayyorlanganman. Kim mehmon? Yo, mehmonni bilmasa ssenariy tayyorgarlik ko'rdingmi? Amalladim. Azimjon, qara. Umman guruhi rostdan ham. Chunki Umman guruhi tarqalib ketganda nima bo'ladi ko'rsatuvimizga chaqirganimizda? Shoshuv bo'ladi. Ana, endi faras qilgan Umman guruhi yig'ilsa nima bo'ladi? Yana shoshuv bo'ladi. O'sha shoshuv bugungi ko'rsatuvimizda bo'ladi. Yo'q-e. Ishonmaysan? Bosh yerdami? Bor chiqib qaraga. Ishonmaydi bor-ku. Do'stiga ishonmaydi, qara. Vau! Zo'qda kim shunday ekanlar? Zo'qim. Taklif qilaveraymi? Ishondingmi? Bo'ldimi? Gapimmi? Bo'lmaysanmi? Bo'ldi, xo'p, bola, jim o'tir. Aziz va muhtaram yurtdoshlar, MC Showcase ko'rsatuvini bugun mehmonlar sizlarga ma'lum va mashhur bo'lgan, yana qaytadan yig'ilgan Umman guruhi. Umman guruhi. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Men bularni o'xshatdim. Umman? Yo'q, aristokratlarga o'xshatdim, aristokratlarga. Aristokrat bo'lib qolsa nima qilarding? Ko'rsatuvimizga mehmon sifatida chaqirib, mazza qilib bir piyola choy ichib suhbat qilardim. Ko'rdinglarmi mana, akalar? Kimda shunaqa do'st bor, qarang, buni niyatiga yetishda yordam beraman. Qanaqa qilib? Qara, 1 2 3 deyman, aristokratga aylanib qolsa, ishonasam? Qani. 1 2 3 Pong. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ya assalomu alaykum, qaytadan assalomu alaykum. Jonli tarzi, jonli tarzi. Ketdi. MTV. O! MTV. MTV. Ardor aka, men ham bularni o'xshatdim. Kimga o'xshatdi? Chippy Dale'ga. Men Tommy Jerry'ga o'xshatdim. Kim Tommy, kim Jerry? Ya, Tommy siz Jerry. Men ham o'xshatdim. Ya, o'xshatdi tashamanglar. Nupaga. Hamma zotga o'xshatdi o'zini. Sizlar Nupaga deyga o'xshatdim. Qaysi biri Nupaga dey? Ha, bo'ri, quyon. Eh, o'xshagani Asterix Obelix. Yaxshi bo'laveradi. Lekin siz Asterix'ga ko'proq o'xshadingiz. Ey, uch bahodirlar. Endi meni yonimga o'tirishga ko'plar talashadi-da. Kelishni dondonzik o'ynab boringlar, meni yonimga o'tirish. Asosiy joyga o'tirishga. Bitta. Don, don, ziki. Oo! Hoppa, ikkalinglar, ikkalinglar. Qani? Ko'ngil yaqindan keldi. Drama, drama, drama. Bemalol. Chal boringlar. Kattamiz Sardor aka-da, endi hurmatsizlik bo'lmasin, Sardor aka shu yerga o'tirsin, men shunday almashib olsam, nima deysiz? Ana, qarsanglar. Ho, qarsanglar. Qo'yib ket. Menimcha bu yerda boshqa gap bor, haqiqatdan ham. Endi sizlarni bir choy bilan siylamoqchiman. O'zbegim choylarini ichasiz, bolalik davrini quchasiz. Bu birinchisimi shunda, yana nimadirlar keladi keyin. Sekin-sekin. Ko'kmi, qoramu? Choydan keyin rost so'zlarni aytamiz, sizlar bilan bolalikka qaytamiz. Hech kim eshitmadi mana. Qudalarga ikkitor. To'g'ri, jiddiy hayajonlanimcha tomoq ham qurib qoldi, joy yaxshi bo'ldi. To'g'riga to'g'ri uzatamiz. Ha, bay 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 bay. Hech qalay birimday
İçi bunday tamiga bir baho berib qo'ydik. Choydan keyin ro'z so'zlarni aytamiz, sizlar bilan bolalikka qaytamiz. Ana qofiya. Axir qayim kelgandan beri bir o'zgarib qolgansan desin. Bu anu bir gap bordi. Tilim qursundagi choydanmi deyman? Ichgan. Ozgina qo'shilgan ekan, ozgina qo'shilgan. Xo'sh, endichi bitta narsa juda ham qiziqtirdi. Qiziqtindi misol. Bolalikda kim qanaqa bo'lgan bir? Sizdan boshlaylik. Qanaqa bo'lgansizlar bolalik davrida o'zi? Shu bolalikdan endi yolg'on bo'lmasin, ko'pchilik baribir nima deydi? Hazillashyapti deb o'ylashi mumkin. Shu bolaligimdan shu kam suqum deydi, yuvosh deydi-yu. Shunaqa bir maktabda ham o'sha eng tartibli, intizomli, ich uydagilarga bir bosiq. Uydagilarga nima deydi? Hecham bir o'qituvchilar shikoyat qilib kelishmagan. Har doim yaxshi bahoga o'qib namunali o'quvchi qilib ko'rsatishardi har doim. Birinchi. Hozir ketdi. Endi to'g'risini ayting Sardor aka. Choy ta'sir qilmadi. Choy ta'sir qilmadi. Bilmayman, nimaga bo'ldi bunaqa? Yana ozgina cho'sildi. Yo, rostdan shunaqa bo'lgan. Aytdim boshida. Mo'mingina qobilgina bo'lgan ekansiz-a? Xuddi hozirgiga o'xshab deyman. Bunaqa qiziq bo'lmagan ekan. Abbos aka endi adash bir bir adash endi sizda bir bo'lgandir. O'zi Abboslarning bolaligi bir sho'x odamlik bilan o'tgandir balki. Mana maqtanib qo'ydim. Deyarli har kuni sho'xlik, har kuni bir muammolar bilan o'tgan uydagilar. Ana bu qiziq. Ha, bizi qiziq. Albatta bolamizda chunki mahallada urushi bolalar bilan nima qilay endi biz yoshligimiz to'g'risini aytamiz endi 5larga o'qib o'rganmiz deymizmi 4-5 shunaqa atrofida o'qilgan endi mollarni ham vaqtida baqib qo'ylarni ham endi rostini ayting shu 2-3 ga o'qib 2-3 lekin mol haqiqat lekin nima yo'q lekin rost mol lekin men ham boqqanman men lekin yo'q o'zi men yoshligim yo'q a Ha, albatta. Hali sigir desanglar sal yaxshiroq chiqardi. Men ham bolman eslatib qo'ydilar. Qarang, sizga navbat. Qalay bo'lgan bolalik? Men to'g'rirog'i juda yuvosh bo'lganman-da. Zakovat bo'lganda maktab paytida ham 6 ta qiz, bitta o'g'il bola men o'tirardim-da. Vatanparvar deyshardi. Bolalar o'qiydiganlar yo'q edi sinfimizda. To'g'rirog'i. Ha. Keyin birovga azor bermaydigan bola edim. Hozir ham endi shunaqaman-u. To'g'ri. To'g'ri. Ukam kimidir ursa yoki ota-onasi kelardi-da, dadam ovqatlanib o'tirganimizda, agar birontasini bolasi, bolasi shu bolani urdi desa, pul 200 ming naqd deyardi-da. Yo'q. Ha, yo'q, yuvosh edim-da. Yo'q, lekin keyin mani kollejga chiqdi, institutga chiqdi, keyin aynib ketdi-da. Biror marta. Yo'q, o'zgardi. Muhammad aka. O'zgardi. Pul aynib ketdi. Biror marta 200 ming so'm olmaganmisiz? Biror marta. Yo'q, ukam olgan. O'shandan beri puli yo'q. Har hafta 200 dollar. 200 biznesmen bo'lgan bo'lsa kerak. Yo, o'zi rostdan yaxshi mavzu ochildi. Oilada nechtasizlar? Farzandlar, o'z hammalar. Biz sizlar? Biz oilada 4 ta o'g'ilmiz. Men 3-chi o'g'ilman. Shu 2 ta akam, 1 ta ukam bor. Biz 3 ta o'g'ilmiz, eng kattasiman. Kimdadir qiz bormi? Yo, bizda ham 2 ta o'g'il, eng kattasi. 1 ta qiz bo'ldi. Bu hazil men qilmadim aka. Uylanmayapsan-u, uylansang. Bolalikdagi ilk yutug'ingiz qayerda, qachon bo'lgan va nima sababdan? Asosan shu rassomchilikka qiziqish kuchli edi. Birinchi olgan yutuqlarim ham shu 5-mi, 6-chi sinfda o'sha viloyat bo'yicha, tuman bo'yicha rassomchilik bo'yicha birinchi o'rinni olgan edim. O'sha meni esimda qolgan yutuqlardan bittasi. Birinchi deb yutug'im deb bilganim kecha mana misol uchun. Mana 7-chi sinfligimda ana maktab paytlari bilsanglar intermediyalar sahna ko'rinishlar qo'yamiz o'shunda. Bizning paytimizda Jang Babo bo'lardimi? Jang Bagomi? Dengiz hukmdori. Jang Bago. Gumbok. Ha, o'sha filmda sahnalashtirganmiz maktabda. Juda ham ommalashib ketgan, hamma kelib gapi yo'q, qoyil, aktyorlik bironta san'at kolleji bor ekan Andijonda, shu yerda o'qi deb hamma tavsiya bergan, shu yutug'im bo'lganda shu narsa orqali men san'atga kirib kelganman desam ham bo'laveradi. 7-chi sinfgacha biror marta yutuq olmagan. Tashakkurnoma olganman. Endi maqtov yorlar, faxriy yorlar olganman. Dadasidan 2 marta olgan, supurgan sindirib qo'ygan. Eshitdinglar o'zlaridan o'zi bir akajon. Maqtanishman, yutuqlarim juda ham ko'p. 5-chi sinflarda she'riyatdan o'rin olganman o'sha viloyat bo'yicha. Hozir ham she'r aytib bera olasizmi? Aytib bera olaman. Aytib beringmi? Bitta she'r bor ota haqida. Aha. Fon berib tursanglar. Ana. Xislatbek Nurmatov reklama. Ketdi. Oliftasi bo'lsam kerak odamning.
har kun yangi libos olganim olgan. Men ko'p boyvachchaman, ammo otamning egnidagi cho'pon bobomdan qolgan. Qo'shilib qolsam bas biror davraga. Tamom. Hech kimga gap tegmay qoladi. Otamchi o'zini olib panaga jimgina hammaga quloq soladi. O'zimcha shoirman, mashhur va ma'lum. O'zimcha qo'llarim osmonga yetar. Men shirin tush ko'rib yotgan tunlarim otam bug'doyga suv haydashga ketar. Garchi lotinchaga tushunmasa ham mening she'rlarimni o'qib zavqlanadi. Oynayi jahonda ko'rinib qolsa mening o'g'lim deya faxrlanadi. Kimning kimligini bilmoq istasang unga qalb ko'zingla qarab boq ekan. Angladimki, yaxshi shoir bo'lishdan yaxshi o'g'il bo'lish qiyinroq ekan. Qoyir gap tuzdingiz. Ker og'ir bo'lsa ham ko'rsatuv yanada ritm berdi. Ko'rsatuvdan keyin ko'rsatuvdan keyin bitta faxr yorlig'i menda. Chinarli. Birinchi aytgan so'zingizlar nima bo'lgan? Yo, hozir buning uchun doktor Strange kerak, vaqt oralig'ida o'tib. Ha, shuna degan ekanman deb qaytishmiz. Oxiringa tuydiginglar bilan qachon gaplashdinglar, sir bo'lmasa? Azgina oldi. Ey, bu joyni kesamiz? Yo, bilmayman, nomaringni endi. Hozir hammanglar uydagilarga qo'ng'iroq qilasizlar va shu narsani so'raymiz. Qani nima degan ekansizlar? Hozir birinchi so'zimiz Necha yoshda yurish boshlaganingizlar va birinchi aytgan so'zingizlar nima bo'lgan? Endi ota-ona biladi buni. Oldinroq aytib qo'ymasizlar, telefon qilmay. Hozir telefon qilsa so'kib qolibmi? Ha, yana telefon qilyapsanmi? Ana. Bo'ldi, qilaylikmi? Muhammad aka telefon qilsa, urdingmi, balam 200 ming beraymi deydilar hozir. Xo'sh. Choyga olib qo'ysak bo'lar ekan. Bizning nomimizda salom aytinglar, shu yerda mendi boringlar. Boshlama. Assalomu alaykum dada. Aleyküm selam, Muhammed Ali, işlerin yaxşı mı? Rahmet, yaxşı mı sizde de? Sağlıklarınız yaxşı mı? Rahmet, tinçinsen, işlerin bolu yaptı mı, hilenme yapsa mı? Rahmet, dada sizi yaxşı görür mü? Bu benim dedem görsatılıyor. Ne mi lan? Sizi yaxşı görür mü diyeyim ha? Kanca kerek, ayt, pul Ko'rsatuv dedik, dada. Men rosta yaxshi ko'raman. So'ramoqchi edim. Shu yurishni boshlaganimda tilimdan birinchi chiqqan so'z qaysi so'z? Ana. Qishloq atlasini. Ha, dada degansan-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Hozir MTS kechga chaqirdik farzandingizni. Ha, rahmat. Muhammad alakam necha yoshlarda yurish boshlaganlar? U yurishdan oldin emalashni boshlagan bu bola. Qoyil. Bemalol qaylashvaringiz. Rahmat, kattakon dada, yaxshi ko'raman sizlarni. Oyjoniga salom deng. Nech pul kerak? Rahmat, xo'p, tinch o'lgin sen ham, tinch o'lgin. Xo'p, bo'pti, xo'p, rahmat. Endi men dadam hozirroq qattiq qo'llar o'shanga. Chunki dada har xil vaziyatda olishlar. Bizga tinchlik kerak deydi-da. Aka, kesmaymiz lekin hali joy. Xo'sh. Alo. Assalomu alaykum ona. Va alaykum assalom. Men ko'rsatuvdaman. Yaxshimi, so'ra tinchmisiz? Men ko'rsatuvdaman. Xo'sh, yaxshi. Toshkentdamisan? Ha, Toshkentdaman. Zaten bu kovanla ketiyap kendi oduyu. Yok yok, kaldık. Tinç misiniz? Ona. Ona benim size aşk olamam. Aa, nena. Nene kara, anı, Osman Ali'ni orduya bir otu şengereydi, bak, sordu. Aktı, basınca. Ya, aydın kutudu. Ha, ha. Aya, bir de sorun vardı. Va, tohtan, bir de sorun vardı. Ha. Tuğul gelimde, birinci Mart'ta etken sözüm ne bu ya? Nima bo'lardi? Juva bo'lganda. Ha, buva bo'lganda. Necha yoshda yurgan ekansiz? Necha yoshda? Ona men necha yoshda yurishni boshlaganman?
tug'ilgan kuningdan o'tgan u bahorga chiqib yurishni boshlagansan. Mana 1 yashar 2 oyligingda boshlagansan yurish. 1 yashar. Sizning nomingizga salom aytib. Shu yerdagi ijodkorlar sizga salom deyapti. Yaxshi, omadlarini bersin. Mayli ona. Usmonni oldiga o'tib qo'yaman, rahmat. Menga qara. Hov. Usmonning qo'lini yana bir arragan bir bolaga tiqib olibdi o'g'lim, sen o'tishing kerak, sizga vaziyatni bilish kerak. Hop, hop, hop ona, hop. Gaplashamiz, men ham qo'rqmayman. Hop, hop ona. Es qoyil, olajoning baxtingiz nima bo'lsin. Ikki oyga sher. Ha, boya aytdilar uydagilari bir mehmonga ketishgan ekan, boya qo'ng'iroq qilsak ko'tarishmadi. Endi aldayapti. Yo, rostdan. Bo'ldi, qisinchi bitta bilaydi. Yo, rostdan. Yo, qisin. Yo, ko'rsin do'xana. Ana do'stlar, assalomu alaykum. Qaynonasiga ko'rib oling. Ha? Qaynonasiga. Qaynonalar qayerda mana? Yo, yo, ular nomerlari. Qayerda bo'lsiz, yaxshi. Nomerlari yo'q ekan, mayli. Qizim yana so'kdimi? Bitta gap aytayim. Bunaqangiz zerikarlik ko'rsatib ko'rmaganman, to'g'ri. Zerikarlik bo'layapti. Shu kit nomma qara. Qadir, shunchakalar bilan maza qilib gaplashyapmiz yana. Yo, sizlarga yoqyaptimi misol ko'rsatuvimiz? Yoqyaptimi? Aynan xo'p. Sizga o'zi tinchlik yoqmasa. Juda ko'p gaplardi. Shakirani hozir bir ro'yga shunda chaqirgan, shunda bitta qo'shiq aytib chiqib ketsalar maylimi? Bemalol. Sir bo'lmaydi shu. Bormi puling? Bo'ldi, berasiz. Marhamat, studiyamizga Shakirani taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsinlar. Rahmat. Qalay, uyola tinchmi, yaxshimi? Qayola. Uyola, o'sha. Ha, tinch. Vaziyat yaxshimi? Zo'r. Men bularni yana o'xshatdim. Yana kimga o'xshatding? Aristokratlarga o'xshatdim. Aristokratlar nima qilarding? Aristokratlar bo'lib qolsalar, shu akalarimiz yoniga o'tirgizib mehmon qilardim. Choy bilan. Ko'rdingmi qanaqa? Boya o'sha gap akalar kimda bor bunaqa do'st? Yana bir marta niyatingni amalga oshirib yordam beraman. Bu kishi maylanib qoladilar. Qara, Maftuna opa. Ho. Bitta savol. Bolalikdagi ilk yutug'ingiz. Xuddi o'sha savol. Qayerda, qachon bo'lgan? Maktabda farayol olishni juda ham orzu qilardim, olmaganmisiz? Yo'q. Vuy. Mana bu haqiqat. Bola bo'lib turib, pul olishgan qiz bola o'tirsiz olmagansiz. Yo'q, chunki tadbirlab yurardim-da, tadbir orqali olganman. Dars orqali ali faol o'qidi degan narsa olmaganman. Qoyil. O'zim maktabda qanday qizlar toifasiga kirgansiz? Yaxshi, yomon bo'ladi. Bitta yomon ham bo'ladi ham. Yomon bo'ladi. Yomon ham bo'ladi. Chinarli, oyog'ing og'ridimi? Oyog'im og'ridi. Meni ham og'ridi. Meni ko'rmadi. Endi qiz bolaga joy bermaysizmi? Bemalol. To'xtang, turishdan siz bitta bu yoqqa o'tirib ko'ring. O'tirmadilar, armon bo'lib qolmasin. Yalmagan o'tirib. Oxirida ketayotganda o'tirib ketsam. Joyingiz deganlar. Xo'sh, ana endi ja to'liq tarkib emas-u, yig'ilib oldinglar, ha? Endi sekin-sekin kutib qolmadingizmi ish qilib? Yo'q. Tashqarida. Aha, tushunarli. Endi umumiy savollarga o'tsak ham bo'ladi, ha? Qiyin bo'lar ekan, qara, 4 2 usoq 10 10 Xullaslar bitta mehmon bo'lardi, odamning ko'zi g'alati bo'lyapti. To'rt kishi qara, o'tirmayman. Bitta insonga qarab gapir. Xo'p bo'ladi. Bo'l, tushunadi. Men maftarafamga qaraysan. Hali sen hali nima qaradim? Aristokratlar repetitsiyasida qiziqarli voqealar bo'ladimi? Birinchi savol. Ha, undan keyin bitta savolga ham javob berib ketsangiz, iltimos. Aristokratlar so'zini ma'nosi nima? Endi ko'pchilik biladi, o'qigan bo'lsa ham kerak. Kitoblarda ham uchrab turadi. Aristokrat degani o'zi bu g'arbdan kirib kelgan so'z. O'sha g'arbda o'rta asrlarda shunaqa qatlam bo'lgan aristokrat deyilgan, ya'ni bu degani shu oq suyak, zodagon, asl zoda odam degani. Endi biz buni nima deydi? Majoziy ma'noda olganmiz. Endi biz bunaqa asl zodamiz degan ma'noda emas. Intiladigan ijodkorlar sifatida shu aristokratlar degan nomni tanlaganmiz. Qiziqarli voqealar. Bitta qiziqarli voqea aytib beraman men. Aytaylik, shularni eshitaylik. Dinozavr. Bizda dinozavr degan rol shunaqa obraz bor edi. Dinozavr bo'lib chiqadi, ikkita sayyoh. Sayyoh bo'ladi. Ular dinozavr qumiga uchrab qolib, nomerda qisqacha variantida dinozavrga uchrab qolib, ular quvib, har xil nomerlar orasida quvib postanovkalar bordi. Endi shunda neftema kirib chiqib yurardi. Xullas, tuxum yasattirdik juda qimmat pulga. Tuxummi? Ha. Dinozavr. Dinozavrda kana. Xo'p, xo'p. Nima dedim? Ichidan jo'ja chiqadiganini. Xo'p, xo'p. Keyin mana tushirib yubormang. Pokeydan bo'lganda u anaqa nozik. Sinib qolmasin deb amallab katta mashinada olib keldik, sahnaning orqasiga turdi. Bir 3-4 kun turdi. O'sha syomka boshlandi, o'sha syomkaga chiqadigan payt nomerimizga bir
5 sekund qolgan qarasa tuxum sinib yotibdi. Kimdir sindirganda uni. O'zi anu endi hamma pastrovka o'shinga qurilgan. Tuxum ichidan yorib chiqish kerak. Mayli dedik, tuxum singan bo'ladi, dinozavr ustida turgan bo'ladi dedik. Keyin endi dinozavr plastikasini men bir adashmasam 1 oylarcha o'rganganman-da yurish plastikasini dinozavr. Tuyaqushdan kuzatib. Ha, tuyaqush yurib. Hozir ham boraman. Ha, aynan. Ha, ketdi. Dinozavr endi taxminimcha mana shunaqa yuradi, mana plastikasi. Mana qilib yuradi. Maştaka dinozavr plastikası boş kere indi ağzı stand-up. Abba seke, hayatta hem kapı gitti. Ne hayatta? Hayatta hem var, bir iki tane o merda dikirip koyan. Olas, dinozavrge indi kiyim tikiş gereymez, indi prik olu şundi. Ma adam dinozavr rolda çıkışı, kiyim tiktirip yaptı da, valla. Allah o diyemem. Yaşil mi? Artık kiyim tikip gelin, onu şapkası yan var. Onu lübü, Qo'g'irchoq teatrda olup kesin, kiyip çıkıradı yu, aktör, salliçoya konuş geri. Başını kırıkıp taşıyadık. Ama dinozavr dedi, katta katta adam taşıyış geri, ben bunu okusun, o şey yiyip geliyordu, anakası. Ya Muhammad Ali bilan olovni mashq qilganmiz, ana dezodorant bor, antiseptiklar bor, septur zajgalka o'xshagan olov purkaydi. Hamma repetitsiya qilganmiz, hammasi o'xshagan. Hammasi. Sardor akam bilan Obijon Nasriddinov tuman dinozavr bo'lib quvib keldim. Endi eng qizig'i anaqa kiyimda sahnaga birinchi qadam bitta qo'ysam kiyim jirt ketdi-yu. Shunda tayga chiqdi. Ali endi bemalol bo'ldim. Sakrab-sakrab masa qo'yurdim. Ana olov joyida quvib keldim Sardor akam bilan. Endi zritilga teskari menga qarab turishibdi. Men orqaga kelishim kerak. Xuddi shunaqa joy aristokratlarda. Mana bitta muhabbatlarning qo'li chiqib turib, antiseptikga olov yoqish kerak. Orqaga keldim. Mikrofon yoniq endi. Alo, alo deyapman-da, Muhammad Ali, Muhammad Ali deyapman. Qo'l chiqdi. Mana antiseptikdan. Deyman, piss aytadi. Deyman, piss aytadi. Alek, zashkarga o'chirib qo'ya. Sardor akamlar basharasi yo'qda ko'rsangiz. Qistirdi-da, ular qo'rqqan odam bo'lish kerak, menga qara. Qiyatlik kelar. Yo'qol, ana yo'qol deyapman. Harakat yana darsh davom etgan. U muxlislarning yonida bo'lgan voqea. Ha, nomer payti, zritel payti ketyapti, syomka ketyapti, tasvirga olish jarayoni davom etadi. Chiqqanmi efirga? Chiqqan. O'sha joyni qirib yuborganmiz xolos. Keyin nomerni eng kulminatsion joyi, endi hech kim tushunmaydi, hamma nomerlar orasida o'tib ketamiz. Nomerning finali chiqsak, o'shada tushunarli bo'ladi. Nomerlar ketdi endi parda ochib yopishda bizda har haftada bitta konsert qilish oson bo'lmasdi. Parda ochib yopadigan borlarimiz to'liq tushunmagan ekanda, o'sha Xorazmcha o'ynab chiqadigan joyimiz bor edi. Bundan oldingi nomer tugadi. Xorazmcha o'ynab chiqganmiz, pardam do'o yopilyapti. Yopma, yopma, yopma. Dars yopildi. Sardor aka endi dinozavr minib olgan bo'lish kerak-da, Xorazmcha o'ynab chiqganmiz, pardam. Endi mikrofon o'chirib bo'lmaydi, qo'l yetmaydi-yu u paytda. Keyin yopma, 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 yopma. Dars yopildi. Nimaga yopasan? Shu boshqa. Qarsaylar. Bitta savol. Aristokratlar ko'rsatuvlarga chiqadigan har bitta sahna ko'rinishlari ssenariysini kim yozib beradi? Endi o'zimiz chiqib improvizatsiya qilamiz demak. Yo, o'zimiz yozamiz. Yo'q. Ssenariyni baribir bir kishi yozadi-ku. Kimdir yozadi? Yo'q, asosan ko'proq mana g'oyalar, misol uchun Sardor akadan chiqadi. Hayt. Sardor aka g'oya tashiydi, misol uchun. Endi hammamiz ham, yo'q, endi asosan endi xoshiyatligimiz uchun aytaman, asosan. Yo, bizda ishtirokchilar kelib, g'oya tashiydi, uni tez hazillar bilan to'ldirib tashlaymiz. Ochig'ini aytadigimiz, misol uchun hazillarda zo'r, ya Muhammad Alidan ham chiqadi. Muhammad Ali ham zo'r yumor yozadi, yumorist. Yaxshi yozadi hazil. Endi men ko'proq ko'rsatuvlarda rejissor bo'lganim uchun men texnik tomonlama ham yo'qdi. O'tido tayyorlab chiqamanda, men aktyor ko'rsatuvda ham, real hit ko'rsatuvda ham, aristokratlar pastanovkachi. Siz ketadi bilaman har safar. Sigiram, ne ketadi? Pastanovkachi rejissorman. Bekordan bekorga hech kim jamoaga kirib qolmagan. O'sha hazil kimdir, hazili kuchli kimdir, o'sha nima deydi? Improvizatsiyaga kimdir, aktyorlik tomonlama. Hamma nima deydi, bir-birini to'ldiradi baribir. Aristokratlarning xalqlar do'stligidagi konsertiga to'xtalsak, bu konsertdan ko'nglingiz to'ldimi? Haqiqiy ijodkorni o'zini ijod mahsulidan ko'ngli to'lgan kuni, uni to'xtagan kuni. Ijoddan to'xtagan kuni. Hech qachon ijodkorni o'zini ijod mahsulidan ko'ngli to'lmaslik kerak deb o'ylayman men, bu shaxsiy fikrim. Chunki benuqson inson yo'q deydi-ku. Har doim o'zimizni bir ishlarimizni ko'rib, o'shani tahlil qilib, xatolarni keyingi safargisiga qaytarmaslikka harakat qilamiz. Doim har safar odam xato qiladi. Ko'p xatoliklar bo'lgan konsertda ham endi o'zimiz bilib bilmay qilgan xatolarimiz, bilib turib qilib qo'ygan xatolarimiz juda ham ko'p bo'lgan. Endi o'ylagan darajamizdagi bo'lmasa ham
yaxshi chiqqan, yaxshi qabul qilishdi muxlislar. Birinchi biz ham. Birinchi konsertimizga yomon emas degan gaplar eshitdik, xullas. O'sha konsertda o'zi maqsad nima edi u? Million dizaynga o'xshab shunaqa jamoa bo'lib ketishmidi yoki masalan bir ko'rintirib qo'ydinglarmi o'zingizlarni? Ko'pchilik biladiki, ularning asl mutaxassisligi boshqa. Ya'ni ular boshqa sohada o'qib QVZ ya'ni quvnoqlar va zukkolar orqali bu yo'nalishga, bu sohaga kirib kelishgan. To'g'ri. Biz jamoamizdagi deyarli barcha a'zolar shu aynan san'at madaniyat oliygohini tamomlagan, aynan san'at yo'lini tanlagan, boshqa sohadan kelib, nima deydi, havaskor yoki hobbi bo'lib tanlamasdan asl kasb deb tanlagan mana shu sohani. Shuning uchun ham bizning maqsadimiz yiliga konsert qo'yish, qanaqadir daromad orttirishmasdan nima deydi? Biz asosan o'sha ustozlarimiz Mirzo teatri, Obid A teatri mana shu yo'nalishda nima deydi? Sof san'at deydi-yu, teatralni ham ijro tomonlama, ham hazil tomonlama, har jihatdan professional yo'nalishni, estrada yo'nalishini olib chiqishni yana ham yuqoriga va jahon sahnasiga olib chiqishni niyat qilganmiz. Ana. Endi bitta savol tug'iladi. Hozir tug'ildi. Misol bittada Xalqlar do'stligi san'at saroyida chiqdinglar-da. O'ylamadinglar misol muxlis kelmasligi mumkin edi-ku yoki bo'lmasa Turkistonga berib turish ozgina bo'lmadimi? Qanaqadir cho'chish bo'lmadimi? Bittada Xalqlar do'stligi. Yo, endi cho'chish. Men qisqacha fikr aytamanki, Sardor aka to'ldiradi. Ha. Yo, mana oddiy misol biz Istiqlol san'at saroyiga chiqishimizdan oldin 25 ta son konsert berganmiz. Bu ham har haftalik konsert. Bu ham konsert har hafta bu juda qiyin, juda qiyin narsa. Misol uchun konsertimizga ham 1 oy, atigi 1 oy tayyorgarlik ko'rganmiz. Chunki 1 oy oldin bilganmiz xolos konsertimiz borligini o'zimiz ham. O'sha kuni borligini, rostdan. Biz u maylaga oladi deb o'ylovdik-da rejissyorimizni. Pavilyonimizga o'sha syomka jarayoni olinadigan joyga 200 ta odam sig'adi. Bizning har sonimizda 800 1000 ta odam kelardi. O'shandan tashqari 1000 1.5 ming odam ortiq qolib ketib yorardi, ketardi, sig'mas edi. Shu darajada odam ko'p kelardi. Endi balki tekin bo'lgani uchun deb o'ylashingiz mumkin. Lekin bizda ham xayolimizda shunaqa narsa bo'lgan. Biz endi e'lonlar berganmiz, agar pulli bo'lsa kelasizlarmi? Voy, kelamiz, shunaqa narsalar bo'lgan. Biz endi lekin ja qo'rqmasdan demaymiz-ku, lekin dadil qadamlar bilan san'at saroyiga chiqib borganmiz. O'zingizga qachon dangalcha ishini bitiradigan qachonki ishingiz bo'lsa, o'zingiz ishonchingiz bo'lsa, o'zingizga shunda yutib chiqasiz maqsadingizda. To'ldiradigan gap bo'lmadi. To'ldiradigan joyi ham qolmadi, to'lib toshib ketdi. To'xtatib. Endi bir bizda ham bir endi ja sizlardek professional emas-ku. Endi havaskor sekin-sekinlik bilan chiqayotgan bir ikkita ajoyib aktyor va aktrisamiz bor. Ular ham hozir parodiya qilib chiqishadi. Aktyor kiz loyihasi va jurilar tugan bo'lar ekan bir taraflama. Hozir ularga bir baho berasizlar. The Camera loyihasining ishtirokchisi Jasmin va Kuba, marhaba. Marhaba. Toshkanli tomog'ini tagi marjonli oq bilak yo'yim Toshkanli tomog'ini tagi marjonli o'ynamaydi kulmaydi akasini qadrini bilmaydi o'ynamaydi kulmaydi akasini bilmaydi o'sha aktyor ko'rsatuvi hakamlari Mahmud Rashidov obrazida ustozimiz Mahmud Rashidov obrazida mana hozir. Ha, baho beradi. Tanislar o'zi. Shahzoda Muhammedov. Aktyor ko'rsatuvidagi hakamlarni tanislar o'zi. Ha, bilamiz. Mayli, unda harakat qilib ko'ramiz. Mahmud Rashidov. Shaxsan men bu qizimizni sahnada ko'rishdan juda ham xursandman. O'sha nima deydi? Harorat bor. O'sha aktyorning ichki xohishi, intilishi bor. Men xursandman, xursandman. Rahmat. Voy, qarg'amadi endi Shahzoda Muhammedova bilan sizlarni eshitib qoldim. To'g'risini aytaymi? Agar iloji bo'lganda bir o'zingizni semirtirib, sintifonlar tiqib chiqqaningizda juda ham bir oqilona fikr bo'lardi. To'g'risida ustoz, menga yoqdi. Qoyil, aktyor degani shunaqa bo'lishi kerak. Bomba yorvordingiz. Sizlar kim bu? Abbos Hoja Akram bizmi? Что касается номер?
Hakikaten fikir aytadigan bo'lsak, ha, qiz yaxshi, zo'r. Harakati zo'r ekan, lekin bola chinakam. Lekin universal ekan. Ertalik. Bola g'andi qildi-yu, sahna o'ziniki-da, o'sha o'zi ishlagan. O'zi sotilgan, o'zi aylangan. Shunaqa. Xo'sh, hozir bir o'yin o'ynamaymizmi sizlar bilan? Marhamat, sizlarni studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Marhamat. Xo'sh, azizlar, hammangiz kutgan shartga ham navbat yetib keldi mana. Sahnani to'ldirib turib olganingizdan Azimjonga joy qolmadi. Hozir bir o'yin borki, ya'ni musiqa chalinadi. Musiqa o'chgandan keyin har birta inson o'tirib olish kerak bo'ladi. Hamma o'ynagan bo'ynaymiz. Hamma katta tanaffus nomlanadi. Kim o'tira olmasa, o'sha o'yindan chiqadi faqat bizni bitta savolimizga javob beradi va bitta shartimizni bajarib beradi. Tayyormisizlar? Ketdik. 1 2 3 Ne oturup olalım? Çok değil. Şoka sahip şeytan nomer. Ne makalamız indi vaziyette? Yaşı oldu. Milli oyunlar kursatı mı? Yo, sizlar kelisha olasizlar. Yo, yo, bular kelishgani shu. Kelishgani shu. Yo, hisobmas. Yo, bo'pti, men chiqdim. Siz chiqdingiz, to'g'rimi? Xo'sh, logoped degan adashmas. O'sha sahna ko'rishni hozir bajaramiz, faqat siz MT Showcase boshlovchisi bo'lasiz. Aristokratlarga men bilan azmga qo'shilgan bo'lamiz va ko'rsatuvning mehmoni bo'lamiz. R harfiga defekt bor, boshlovchi Y deb aytadi. R'ni Y deb aytadi. R'ni Y deb. Tushunyapsizmi? Bizni mehmon sifatida chaqirasiz va biz bilan suhbat qurasiz. Bo'ldi, boshlang. Boshlang. Assalomu alaykum, MTV Show Kids ko'rsatuvining aziz muxlislari. Demak, ko'rsatuvimizning navbatdagi soni efirda hamda bugungi mehmonlarimiz Aristokratlar jamoasi. Marhamat. Assalomu alaykum. Yo, anaqa kim e'lon qildi? Hozir biz Aristokratlar edi. Salom. Sizmi? Ha? Ha? Endi buguncha tushunib tursanglar bilan. Qachoncha? Yo, yo. Ha, qo'ying. Ha, qo'ying. Endi nima deydi? Anu logoped sahna ko'rinishini bu yerda eslashga majbur bo'ldik hozir. Qaysi sahna ko'rinishi? Logoped boy edi-yu. Aristokratlar deysan hozir. Aristokratlar. R deyapti, R. Ko'rsatuvga oldin ham biz taklif qilishgan, to'g'rimi? Juda ham yoqqan shartlari ayniqsa. Yangi boshlovchi bo'lsangiz, Aristokratlar desam. Saydoy? Familiya? Abdumannonov. R yo'q aka. R yo'q aka. R yo'q aka. R yo'q aka. Mayli, aytiring aka. Ha, men so'z aytaman, siz u so'zni qani to'g'rilashga harakat qilamiz hozir. R ni aytirishga harakat. Oxir aytiraman baribir. Xo'p, xo'p, xo'p. Ha, xo'p. Xurmo deng. Qolib qoladi. Yo, qo'polroq hazil bo'lib qoladi. Ey! Simaylik. Unaqa. Akis. Atota. Kids degani bolalar degani. Muxlislari kattalar. Yo, misol, qanaqadir savollaringiz bormi endi? Chaqirib oldingiz-ku. Ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Sizlarni qo'yib tuyganimizdan juda ham xursandmiz. Baybi ketib qolay ekan. Aka, bu kids degani bolalar degani. Bag'oyat, bag'oyatda shodmiz qo'yib tuyganimizdan. Ana endi ketishinglar mumkin. Zo'r ko'rsatuv bo'ldi. Qo'y, qo'y. Tugadi. Ya, maftuna qiz bolaning hurmati yo'qmi? Bolaning hurmati. Yo'q, qiz bolaning hurmati bor, endi kuchi yo'q. Ana chiqarib yubormoqchi edim. Ana yetmadi kuchi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tabriklaymiz sizi. Oyni ham tabriklaymiz. Yutdimi? Yo, yutdim. Kepib bo'lsa bo'ladi. Endi bilganimda boya olib boshlarga ko'rib. Boya bilganimda urib olardim. Ya, ya. Unaqa emas. Finalistimiz joyiga tuzatib qo'yamiz, siz bilan endi shart bajaramiz. Hozir oxirgi shartimiz. Sekundomerni qo'yamiz va 1 daqiqa ichida mana shu studiyaning ichida qizil qimmatbaho tosh berkitilgan. U ko'rinmaydigan joyga emas, ko'rinadi. Menga qarang. O'shani topsangiz xolisiz sotib olasizmi? Xullas qimmatbaho qizil tosh yashirilgan. Agar topa olmasangiz 3 ta qiziqarli sahna ko'rinish ko'rsatasiz. Kopirovka. Tayyormisiz? Tayyormisiz? 1 2 3 ketdi. Ketdi. Qimmatbaho tosh emas, bo'yalgan tosh. Tabriklaymiz. Marhamat, studiyamiz markaziga hamma taklif qilamiz. Ha, chiqaylikmi? Ha, nima? Sizlarga ajoyib MTSH sovg'alari bor. Marhamat, qabul qilib oling. Mana shu yerda yakun yasaymiz. O'zingizni asrang, omon bo'ling. Xayr! Слева горе, справа горе, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Справа горе, слева горе, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Арам